Unda menga janob mer va hujjatlarni olib kel. Xo'p, xotinim yaxshimi? Ha, xotiningmi? Ha, xotining yaxshi-da. Ha, mayli, xotining yaxshi. Agar nimadir bo'lsa, javob berasanlar. Ha, bo'pti, o'zimiz nimadir bo'lib qolmasa mayli. Bo'pti, tezroq olib kel. Voy, ushla, tez. Va. Janob mer, endi nima qilamiz? Menda bitta reja bor. Aytganimiz reja bo'ldi. Yo'l ortida ko'rsa qanaqa rejaliga. Qayoqqa boramiz, janob mer? Undan kel, gapirma. Mayli, qayoqqa endi? To'y tomonga. Loha, kelyapsanmi? Ha, janob mer, kelyapman. Давай, och. Ha, o'zingiz ochsinchi. Ertaga men qo'lim oqdi. Ha, endi sizni qo'lingizga olmay, kechirasiz. Ha, jiddiy, tezroq och. Ha, mana, marhamat, kiring. Sen birinchi kirsangchi. Ha, sizni oyog'ingiz borib kiring endi. Tez kiray. Ha, mana kirdim. Oh, bu yer qanaqa joy? Bu laboratoriya. Men bu yerda o'zimni klonimni yaratmoqchiman.